Assalomu alaykum. Ana hozir ko'rib turganingizlar deb biz Daniyamizga kelib, kombo jalyuzini qo'yib berdi. Hozir ishlatib ko'rsatib beramiz. Bu razmerimizda 230 eni, bo'yi 263 razmerga katta razmerda ham ishlay beradi. Ko'rayotgan bo'lsangiz, bir qarangiz. Yatroqni ko'rsatsiz, katta razmerda ham bemalol qiynalmasdan, mana shu kichkinagina rulon, qatti turgan rulon, tipiga mana shu rulon bo'lib yig'iladi. Qanaqa muammo yo'q, mana hozir ko'rib turganingizdek, mana pastda turgan narsa yig'ilib tepiga katta bo'lib yig'ilib ketdi. Endi mana pastga turamiz. Qo'lni olib kelib ko'rsatsangiz, mana endi mana mexanizmlari, hamma narsasi mana yurakchalar, hamma narsasi 5 so'mlik mexanizmi, yaxshi mexanizmlari. Endi mana bizani tarifimiz bor. Tarifimizda alyuminiy karniz bo'ladi. Bu umuman qaynamaydi ham, bukilmaydi ham. Tepada ham xuddi shunaqa karniz, shunaqa qo'yiladi, razmerga. Topgan bo'lsangiz, dovushi yo'q. Oldin jalyuzilarda dovush bo'lardi, hozirgi yangi chiqqanlarda umuman dovush yo'q. Ko'rayotgan bo'lsangiz, bemalol qo'yib ishlatsangiz bo'ladi. Materiali juda ham sifati yaxshi, mana bemalol yavaş chiqqan, bemalol ishlatsangiz ham joy o'ziga shunday qoladi, tekis bo'lib turadi.